Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Ayni mahal Oltiariq tumanini Dashidamiz, do'stlar. Dashda bo'lgan ko'chatni ko'ryapsizlarmi, do'stlar? 3 yoshli shoptol daraxtimiz. Videochi aka, jindi orqaroqdan olasiz. 3 yoshli shoptoli bog'imiz, do'stlar, Big Ben shaftolimiz, do'stlar. Sortini aytadigan bo'lsak, ertak shaftollar mansub, do'stlar. Bu shaftoli bog'imiz tomchilab sug'orish sistemasi bilan jihozlangan, do'stlar. Orasidan unumli foydalanilyapti. Oshqovoq ekib ketgan, do'stlar, dehqon akamizni. Bizdan bittadan layk bosib ketasizlar. Bizni shuncha mehnatimizga bittadan obuna bo'lib ketasizlar, do'stlar. Kimga ishonchli ko'chatlardan kerak bo'lsa, sifatli bog' yaratmoqchi bo'lsalar, do'stlar, 99 535 73 raqamiga bemalol murojaat qilaverasizlar, do'stlar. Shunaqa chiroyli bog'lardan yaratib beramiz, do'stlar. Yana qanday ma'lumotlar kerak bo'lsa, bemalol o'z fikrlaringni kommentariyalarga yozib ketaverasizlar, do'stlar. Xudo xolasa, iloji boricha ko'rib, javob qaytarib ketamiz, do'stlar. Bog' yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yasizlar, do'stlar. Sog' bo'linglar.